Qashqadaryo viloyat hokimligi tashabbusi bilan viloyatdagi bir guruh jurnalist va blogerlar ayni paytda Turkiya Respublikasida bo'lib turibdi. O'zaro aloqalarni mustahkamlash, ushbu yurt tarixiy qadamjolari bilan yaqindan tanishishga qaratilgan safar mazmun mohiyatiga ko'ra press turga aylandi. Shu boisdan to'rt tomoni dengiz bilan o'ralgan mamlakatda o'tayotgan har bir daqiqa vakillarimiz uchun taassurotlarga boy bo'lmoqda. Yurgan daryo, o'tirgan buyra deydi xalqimiz. Jurnalistlar va blogerlar uchun daryo bo'lishni, ya'ni sayohat qilishni, dunyoni bir ko'rishni ahamiyati yana bir 10 chandon bo'lsa kerak deb o'ylayman, chunki bunga sayohatimiz davomida yana bir qayta-qayta ishonch hosil qilyapmiz. Aya Sofiya bir qadın ismi değildir. İsmi Adidagül'dür. Aya Sofiya древni grek adından gelende Svetaya mısır yani yüksek akıl verilmiş. Dastlabki manzil Istanbul shahridagi Ayasofiya masjidi bo'ldi. Manbalarda keltirilishicha, bir paytlar Sharqiy Rim imperiyasidagi eng yirik masjid bo'lgan Ayasofiya 537-yilda barpo etilgan. Bosfor sohilidagi mazkur ko'hna obida o'z mahobati bilan asrlar davomida insonlarni lol qoldirib kelgan va xristian dunyosida ahamiyati katta bo'lgan. Usmoniylarning yosh hukmdori Sulton Mehmet 1453-yilda Konstantinopol, ya'ni Istanbulni fath qilgach, mazkur cherkov masjidga aylantiriladi. Shu tariqa Ayasofiya Istanbul fathining ramzi bo'lib qoladi. Ayasofiya masjidi yonida turibmiz. Bu yerdagi me'moriy obidalarni o'ziga xos me'moriy yechimi, ya'ni sharqona zinatlar bilan birgalikda Yevropa me'moriy uslubining uyg'unlashganligi bizda juda katta ta'sirot qoldiryapti. Darhaqiqat, masjid ichkarisi ham xuddi tashqaridan qaragandek mahobatli va takrorlanmas manzaraga ega. Shu sababli bugun bu yerga keluvchi ziyoratchilarning qadami uzilmaydi. 481 yil musulmonlarning masjidi bo'lib xizmat qilgan ushbu obida 1934-yil Mustafa Kamol Otaturk qarori bilan muzeyga aylantiriladi. 1985-yilda Istanbul tarixiy maskanlari bilan birga UNESCO jahon madaniy merosi ro'yxatiga kiritiladi. 2020-yil 10-iyulda Turkiya Oliy sudi Otaturkning bu qarorini bekor qiladi va shu yili 24-iyul kuni Istanbul ramzi sanalgan ko'hna Ayasofiya obidasida 86 yillik tanaffusdan so'ng ilk juma namozi ado etiladi. Ayasofiyadan so'ng bizga Sulton Ahmed mavzesi va salkam 400 yil davomida Turk sultonlarining qarorgohi bo'lib xizmat qilgan To'pqapi saroyi haqidagi ma'lumotlar ham tanishtirib o'tildi.